Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolar. Kuni kecha davlatimiz rahbari tomonidan davlat pensiyalari, nafaqalar, kompensatsiyalar va boshqa ijtimoiy to'lovlarni to'lash tizimini yanada takomillashtirishga oid qo'shimcha chora-tadbir imzolandi. Chora-tadbir bilan har oyning 5-sanasiga qadar mablag'lar moliyalashtirilishi belgilab o'tildi. Shuningdek, joriy yilning 1-mayidan boshlab temir daftar, yoshlar daftari, ayollar daftari kiritilgan fuqarolarga va oilalarga tegishli jamg'arma mablag'lari hisobidan ko'rsatiladigan moddiy yordamlar, mehnat organlari tomonidan to'lanadigan ishsizlik nafaqalari, stipendiyalar hamda jazoni o'tab ozodlikka chiqqan fuqarolarga to'lanadigan moddiy yordam pullari har oyning 5-sanasiga qadar moliyalashtiriladi hamda pensiya va nafaqalar bilan bir vaqtda Xalq bankining sayyor kassalari tomonidan mahalla fuqarolar yig'inlariga yetkazib beriladi. Xalq bankining sayyor kassalari tomonidan pensiya, nafaqa hamda moddiy yordam pullari fuqarolarga naqd pulda yetkazib berish xizmatlari uchun 1% miqdorda bankka xizmat haqqi to'lab beriladi. Bunda Xalq banki zimmasiga sayyor kassalari orqali mahalla fuqarolar yig'inlariga borgan holda pensiya va nafaqa oluvchilarning kartalaridagi mablag'larni fuqarolarning yoki pensionerlarning xohishlariga ko'ra naqd pulga almashtirib berish vazifasi bankka yuklatib beriladi. Barcha turdagi davlat pensiyalarini byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi tomonidan to'lanadigan nafaqalar, kompensatsiyalar va boshqa to'lovlarni hamda kam ta'minlangan oilalar uchun bola nafaqa va moddiy yordam pullari bank kartalari orqali oluvchilarga har oylik pensiya va nafaqa pulining 1% miqdorida qo'shimcha to'lov joriy qilinadi. Bu yerda qo'shimcha qilib etish joizki, fuqarolarga hech qanday xavotirga o'rin yo'q. Endilikda davlat byudjeti va pensiya jamg'armasi tomonidan pensiyalar, nafaqalar, moddiy yordam va boshqa mablag'larni, kompensatsiya mablag'larini plastik karta orqali oluvchilar uchun 1%lik ustama joriy qilinadi. Bunda ushbu mablag'lar davlat byudjeti va pensiya jamg'armasi hisobidan moliyalashtirib beriladi. Misol uchun, fuqarolarimiz, pensiya oluvchi fuqaroyimiz 1 million so'm pensiya oladigan bo'lsa, endilikda joriy yilning 1-mayidan boshlab ushbu fuqaroyimizga plastik karta oluvchi fuqaroyimizga 1 million 10 ming so'm qilib mablag' moliyalashtirib beriladi. Ushbu fuqaro o'z xohishiga ko'ra ushbu mablag'larini naqdlashtirish evasiga 1%lik ustamani Xalq banki yoki boshqa tijorat banklari tijorat banklariga o'tkazib beriladi. Endilikda fuqarolar o'z xohishlariga ko'ra plastik kartaga o'tish evasiga 1%lik ustama joriy qilindi. Buning natijasida fuqarolarning roziligi bilan pensiya va nafaqa pullarini bank kartalari o'tkazish asosida hujjatlar qog'oz shaklini yuritishdan voz kechiladi. Shuningdek, 22 yil 1 sentyabrga qadar harbiylashtirilgan tizim pensiyalarini hisoblash va ularning to'lov hisob-kitoblarini tizimi tegishli vazirlik va idoralar tomonidan avtomatlashtirilgan orqali xizmatlar ko'rsatiladi. Tijorat banklarida pensiya varaqlarini yuritish amaliyotlari bekor qilinadi. Shuni alohida aytib o'tish kerakki, ushbu qarordan kelib chiqib, ijtimoiy tarmoqlar tomonidan noto'g'ri tushunchalarga, noto'g'ri fuqarolarga tushuncha berish evasiga fuqarolar tomonidan e'tirozlar kelib tushmoqda. Fuqarolarga shuni aytib o'tmoqchimizki, fuqarolar uchun hech qanday xavotirga o'rin yo'q. Ushbu mablag'lar pensiya jamg'armasi va davlat byudjeti tomonidan moliyalashtiriladi. Yana bir bor aytib o'tamizki, ushbu fuqaro agarda mablag'larini pensiya pullarini naqdlashtirish zaruriyati bo'ladigan bo'lsa, xohlagan tijorat banklaridan ushbu mablag'larni naqdlashtiradi va pensiya mablag'laridan hech qanday yo'qotishlar bo'lmaydi. Agarda fuqaro ushbu mablag'larini naqdlashtirmasdan o'ziga xohlagan savdo do'konlaridan yoki boshqa joylardan xaridlar amalga oshiradigan bo'lsa, ushbu mablag'lar, qo'shimcha mablag'lar fuqaroning
o'z ixtiyorida qoladi va kelgusida ushbu mablag'lar o'ziga foydalanish uchun yo'naltiriladi. E'tiborlilik uchun rahmat.